Mana assalomu alaykum hammaga, akalar, ukalar. Damasimiz kelib tushdi mana. Lapa ham shart emas, azoblash xizmati. 2022-yilda ishlab chiqarilgan og'anagan holatda. Xullas non tashigan bo'lgan, lattalar tutib qo'yishdi, ichiga tomlar yo'q bo'lib ketdi. Oldi mordalari. Xuddi shu holatda qayerdan olib kelasiz? Yangi yerdan sotib oldik, akalar. Jizzaxdan. Kimda shunaqa mashinalar bo'lsa, 12 ta viloyatdan yaxshi narxda sotib olamiz. Telefon nomerlarini qoldirib qo'yaman, aloqaga chiqaverasizlar. Zo'r narxda baraka qilamiz. Mana assalomu alaykum hammaga, akalar, ukalar. Damasimiz kelib tushdi mana. Lapa ham shart emas, azoblash xizmati. 2022-yilda ishlab chiqarilgan og'anagan holatda. Xullas non tashigan bo'lgan, lattalar tutib qo'yishdi, ichiga tomlar yo'q bo'lib ketdi. Oldi mordalari. Xuddi shu holatda qayerdan olib kelasiz? Yangi yerdan sotib oldik, akalar. Jizzaxdan. Kimda shunaqa mashinalar bo'lsa, 12 ta viloyatdan yaxshi narxda sotib olamiz. Telefon nomerlarini qoldirib qo'yaman, aloqaga chiqaverasizlar. Zo'r narxda baraka qilamiz.